Assalomu alaykum. Hafta davomida hududimizda yuz bergan voqea va hodisalar tafsilotlari bilan e'tiboringiz markazida haftanoma dasturi studiyada Dinora Rahimova. To'rtko'l tumani madaniyat saroyida 2023-2024 o'quv yilida yuqori natijalarni ko'rsatgan tumandagi 66 umumiy o'rta ta'lim maktablarining 51 nafar iqtidorli bitiruvchi yoshlari tantanali ravishda taqdirlandilar. Tantanali tadbirni To'rtko'l tumani hokimi Rustam Shamuratov kirish so'zi bilan ochib, barcha bitiruvchi yoshlarga kelgusidagi o'qishlarda omadlar tilab qoldi. Aytib o'tish joizki, joriy yilda 2720 nafar bitiruvchidan 15 nafari respublikamizdagi va chet ellardagi oliygohlarga o'qishga kirib, muddatidan ilgari talaba bo'lish imkoniyatini qo'lga kiritdilar. Tantanali tadbirda Qoraqalpog'iston Respublikasi Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligidan kelgan vakillar ham yoshlarni qutlab, oltin va kumush medal sohiblarini taqdirladilar. Tadbir davomida tumandagi xushovoz xonandalar ijrosidagi konsert dasturi taqdim qilindi. Bu yil tumandagi maktab bitiruvchilaridan 64 nafari oltin va 4 nafari kumush medallar bilan maktabni tugatdi. Yana bir quvonchli xabar, 10 nafar o'quvchilar fan olimpiadalarida yuqori o'rinlarni egalladi. 27-chi o'rta ta'lim maktabini 11 yil tahsil olib, loholasi 5 baholarga bitirib, qizil diplom, oltin medal sohibi bo'ldim. Shu yillar mobaynida ustozlarimdan tahsil olib, ingliz tilidan katta yordam berishib, IELTS'dan 7.5 ball sohibiga bo'ldim. Endi nasib qilsa, Amerikan top universitetlariga topshirib, o'qishlarni bitirib, shu kelib, o'z millatimga, prezidentimga yordam beradigan o'g'lon bo'lmoqchiman. 7 nafar bitiruvchilar muddatdan ilgari oliy o'quv yurti talabasi bo'lishdek baxtni qo'lga kiritdi. Ixtisoslashtirilgan maktab bitiruvchilarining barchasi xalqaro va milliy sertifikatlarni qo'lga kiritib, 3 nafar o'quvchilar chet el universitetlarining ta'lim grantlari asosida o'qishga qabul qilindi. O'tgan yili 6-chi sonli bolalar va musiqa va san'at maktabini fortepiano yo'nalishi bo'yicha muvaffaqiyatli yakunladim. Men shu o'quv yili mobaynida turli fan to'garaklari, turli fan olimpiadalari, zakovat, intellektual o'yinlarga qatnashib, faxrli o'rinlarni egallab kelmoqdaman. Bundan tashqari, xalqaro til bilish darajasini aniqlovchi IELTS sertifikatidan 6.5 ballni qo'lga kiritganman. Men nafaqat O'zbekistonda, balki xorijiy maydonda o'z o'rnimga ega yoshlardanman deb baralla ayta olaman. Sababi, bu yil 1-7 mart kunlari Rossiya Federatsiyasining Sochi shahrida o'tkazilgan Всемирный фестиваль молодёжи, ya'ni Butunjahon yoshlar festivaliga qatnashish uchun 100%lik grantni qo'lga kiritdim. Va eng quvonarlisi shundaki, bu festivalga 186 mamlakatdan 20 mingdan ortiq o'zimga o'xshagan tengdoshlarim tashrif buyurdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar mamlakatimizda yaratilayotgan imkoniyatlardan foydalanib, beruniylik yoshlar elimizning dovrug'ini butun dunyoga o'z ilmi bilan tanitishga ishonch bildirdi. Shuningdek, tadbir davomida 5 tashabbus olimpiadasi hamda yoshlar oyligi munosabati bilan o'tkazilgan sport tadbirlarida yuqori o'rinlarni egallab kelayotgan yoshlarni olqishlab minnatdorchilik bildirildi. Ko'pchilikka ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yil 9-fevral kungi Qoraqalpog'iston Respublikasini kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish va aholi bandligini ta'minlashning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi 66 sonli qarori asosida bir qancha yengilliklar yaratilmoqda. Xususan, bugun ushbu qaror asosida baliqchilik xo'jaliklari faoliyatini yanada rivojlantirish maqsadida Qoraqalpoq baliq uyushmasi tashkil qilindi. Tuman hokimi Rustam Shamuratov raisligida o'tkazilgan yig'ilishda uyushma raisi to'rtko'llik baliqchilik bilan shug'ullanuvchi 40 nafarga yaqin tadbirkorlar bilan uchrashdi. Xorazmda 6000 gektar yer bor. 40 ming tonna baliq berilgan. 40 ming tonna. Asosiy urug' bu suni ko'llarda. Suni ko'l, demak, bu kafolatli 1 gektar mabodo ko'lingiz bo'lsa, 1 gektar, yana hozirgi usullar bor edi. Ekstensiv, intensiv, yarim intensiv, yarim intensiv degani bu hozir bizda eng maqbul yo'llardan birisi yarim intensiv. Tadbir davomida yig'ilish ishtirokchilariga uyushma a'zoligida bo'lgan tadbirkorlarga yaratiladigan imtiyozlar haqida tushuntirishlar berildi.
Haqiqatan ham ushbu bayram o'z hayotini sohaning mashaqqatli mehnatiga fido qilgan. Bugun yurtimizda ro'y berayotgan tarixiy o'zgarishlar natijasi, kun yangiliklarini o'z mushtariylariga yetkazayotgan insonlar kuni sifatida e'tirof etiladi. Bugun tuman hokimligida bo'lib o'tgan tadbirda tuman hokimi o'rinbosari, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi rahbari soha vakillarini kutladilar. Bugungi matbuot qoshidan internet varaqlari ham joy oldi. Zero bugungi axborot texnologiyalari asr dunyodagi jamiyki voqelik va hodisalarni tezkorlik bilan yetkazish imkonini berdi. So'zga chiqqan faxriy jurnalist Lola Allashkurova sohaning zalvorli mehnati haqida so'z yuritdi. Tadbir tumanda bir necha yillar davomida gazeta sohasida faoliyat yuritib kelayotgan To'rtko'lnoma gazetasi muharriri O'g'iljon Nurlayevaning tuman gazetasining 90 yilligi munosabati bilan yaratilgan Paxta uchundan To'rtko'lnomagacha kitobi taqdimotiga ulanib ketdi. Tadbirda soha faxriylari jurnalistlar munosib taqdirlandi. Bu ayyom nafaqat o'z hayotini shu sohaga bag'ishlagan fidoyi insonlar, balki ularning mashaqqatli ijod va mehnat mahsulidan bahramand bo'ladigan millionlab mushtariylar, tinglovchi va tomoshabinlar, butun jamiyatimiz uchun ham qadrli bayramdir. Keyingi yillarda yurtimizda ro'y berayotgan tarixiy o'zgarishlar natijasida ommaviy axborot vositalarini erkin fikr minbariga, xalqimiz manfaatlarining faol himoyachisiga aylantirish uchun mustahkam huquqiy zamin, ijtimoiy muhit yaratildi. Islohotlarning xalqimiz ongu tafakkur yetib borishida soha xodimlari tinimsiz harakatda. Shu munosabat bilan o'z kasb bayramini nishonlayotgan bir guruh matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlarini Beruniy tumani hokimi Ikrom Xidirov samimiy tabrikladi. Ushbu sohada ko'p yillar mehnat qilgan faxriy nuroniy jurnalistlar, zamon bilan hamnafas internet jurnalistlari, shuningdek matbuot kotiblari taqdirlandi. Tuman hokimi ularning sermahsul ishlarida zafarlar tiladi. Shabbozov Ulfqarolar yig'inda joylashgan Rahmatullo Chaman fermer xo'jaligi dalasida tuman hokimi Ikrom Xidirov boshchiligida Respublika fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi raisi o'rinbosari ishtirokida soha mutaxassislari, mas'ullar, yer olib dehqonchilik ishini boshlagan aholi vakillari ishtirokida bo'lib o'tgan amaliy seminarda ushbu ishlarni tizimli tashkil etish borasida so'z bordi. Ma'lumot o'rnida Beruniy tumanida 2024 yil 3800 gektar g'alladan bo'shagan maydonga 2700 gektar takroriy ekin ekish rejalashtirilgan. Ushbu mavsumda ilk bor Sirdaryo tajribasi sifatida fermer xo'jaliklari ehtiyoji uchun 1315 gektar, fermer xo'jaligi a'zolariga 810 gektar, ijtimoiy daftarda ro'yxatda turgan fuqarolarga 759 gektar yer ajratish rejalashtirilgan. Mas'ullarga takroriy ekin hosilini avvalo aholining ichki iste'moli, qishloq xo'jaligi mahsulotlari yarmarkalarga chiqarish, kamida 30% ni eksportga yo'naltirishni ta'minlash kabi vazifalar belgilab berildi. Shuningdek, g'alladan bo'shaydigan maydonlarga takroriy ekiladigan qishloq xo'jaligi ekinlari sabzavot 489 gektar, poliz, moyli ekin 150 gektar, dukkakli don ekinlari 1500 gektar, oziqabob ekinlar 406 gektar va tariq 30 gektar joylashtirish rejalashtirilgan. Seminarda tuman hokimi o'rinbosari, fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasining Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha vakili, tuman fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari, To'rtko'l tumani kengashi rahbari hamda fermer xo'jaliklari rahbari, soha vakillari qatnashdilar. Bugungi kunda respublikada sol qalliden bo'lsagan maydonlardan unumli foydalanuv maqsadida sol hurmatli prezidentimizning boshlamasi bilan Qoraqalpog'iston Respublikasida sol 25 ming gektar maydonga takroriy ekin egu topshirmasi berilgan. Bul bo'yicha barlik rayonlarda sol seminarlar shokil mestur grafigi tasdiqlandi. Sol ministrlar kengashining boshlig'i tarafidan сол график кетикер бүгүн мына Төрткүл районундабыз. Төрткүл районундагы сол фермерлерди жыйнап, сол тийишли карханада башчылары, сол тийишли вакилдер тикарында махалле жетилиги фермерлерди жыйнап алды. Үлкөн бир семинар өткөрдүк. Семинардан тикарга максат сол ахалдын сол жумушсуз катламын, жаштарыбызды миграциядан кайткан фукараларыбызды сол галледен босаган майданларга такрарий эгин эгүү һәм аларга бөлүштүрүп берүү кай тарздай
бөлістіріп беруі, қай тәрізе егілуі, оны тәрбиялауы, әмді өнімді жетістіруге дейінгі, өнімді керек болса сатып алып, экспортқа шығарыман дейінгі, сол система алу жұмыслары бойынша түсініклеу берілді. Мен ойлаймын, бұл бойынша төрткіл районында жұмыслар жетерлі дәрежеде алып барылады. Yig'ilishni tashkil qilishdan asosiy maqsad fuqarolarni aholining ishsiz qatlamini, migratsiyadan qaytgan aholini g'alladan bo'shagan maydonlarga takroriy ekin ekish uchun bo'lib berish orqali ish bilan band qilish. Shuningdek, seminar davomida ishtirokchilarga mahsulotni yetishtirishdan tortib eksportga chiqarishgacha bo'lgan jarayonlarda tizimli ishlar bo'yicha tushuntirishlar berib o'tildi. To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limida qora dori 2024 keng ko'lamli tezkor profilaktik tadbir olib borilishiga boshlanib majlis o'tkazildi. Majlisga Qoraqalpog'iston Respublikasi ichki ishlar vazirligi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv xizmati boshlig'i o'rinbosari podpolkovnik Ne'mat Abdullayev, Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi bo'limi prokurori Feruz Ashurov, To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i podpolkovnik Maqsud Sherimbetov hamda boshqa mas'ul xodimlar qatnashdi. Yig'ilish davomida yoshlar orasida olib boriladigan profilaktik ishlar rejalari belgilab olindi. Shundan so'ng To'rtko'l tumani Abu Ali ibn Sino nomidagi tibbiyot texnikumida uchrashuv o'tkazilib, unda tinglovchilarga giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanishi aholining hayoti va sog'lig'iga jiddiy xavf tug'dirishi, boshqa jinoyatlarning o'sishi, korrupsiya va uyushgan jinoyatchilikni tarqalishiga imkon tug'dirishi, jamoat tartibini va xavfsizligiga tahdid solishi, jamiyatning iqtisodiy, ijtimoiy va madaniy asoslarini yemirishi haqida gapirishdi. Paxta Chovul fuqarolar yig'inda o'tkazilgan uchrashuv davomida ham giyohvandlik vositalarini ishlab chiqarish va ular bilan savdo qilish bugungi kunda yangicha biznes ekanligi, shu sabab tizimli chora-tadbirlarni amalga oshirish zarurligi borasida gapirildi. Maxsus taktik o'quv mashqi 4 ta o'quv nuqtasida o'tkazildi. Ya'ni obyekt rahbariyati va ishchilarning hamda tuman favqulodda vaziyatlarni oldini olish va bunday vaziyatlarda harakat qilish davlat quyi tizimi, xizmatlarning yig'in signaliga asosan yig'ilishi va saf ko'rigi, obyekt hududida obodonlashtirish ishlarini olib borish vaqtida quruq o't cho'plarini yoqish natijasida hududda saqlanayotgan yog'och qurilish materiallarida yong'in kelib chiqqan. Ushbu yong'inni tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan bartaraf etish bo'yicha harakatlari ko'rib chiqildi. Omborning ko'rik maydonchasida kimyoviy modda to'kilishi natijasida maydoncha hududda zararlangan va obyekt xodimi jabrlangan. Ushbu zararlangan hududda namuna olish va jabrlangan ishchiga tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha tuman sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limining harakatlari ko'rib chiqildi. Zilzila vaqtida omborxonadagi vayronalar ostida qolgan obyekt xodimlarini qutqarish, xavfsiz hududlarga evakuatsiya qilishdagi harakatlari va ularga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish ishlarini qutqaruv tuzilmasi va tibbiy yordam ko'rsatish xizmati xodimlari bilan hamkorlikdagi harakatlari ko'rib chiqildi. O'tkazilgan maxsus taktik o'quv mashqiga jami 30 nafar xodim hamda 2 ta asosiy yong'in o'chirish avtomobili va 8 ta maxsus texnikalar jalb qilindi. Bu savdo yarmarkalari mol, tovuq go'shti, tuxum, meva, sabzavotlar savdolariga mo'ljallangan. Yarmarkalarga mol go'shtlari chorvachilik fermerlari tomonidan Samandar Bobojonov mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli mol so'yish kushxonasida veterinariya vrachi ko'rigidan o'tkazilib so'yiladi va go'sht do'konlariga olib kelinadi. Bozor hududida joylashgan veterinariya sanitariya ekspertiza laboratoriyasi tomonidan aholiga sotilayotgan mol, tovuq go'shtlari, tuxumlar, meva, sabzavotlar laboratoriya ko'rigidan o'tkazilgandan keyin sotishga ruxsat beriladi. Hozirgi kunda o'simliklarning bo'y o'sishiga, hosildorligining oshishiga ishlatilayotgan mineral o'g'itlar, ya'ni nitratlar miqdorining ruxsat etilgan me'yor darajasidan oshishi inson hayotiga xavf soladi. Shunday holatlarning oldini olish maqsadida tuman sanitariya epidemiologik osoyishtaligi va jamoat salomatligi bo'limi laboratoriyasi hamda veterinariya sanitariya ekspertiza laboratoriyalari tomonidan barcha turdagi meva, sabzavotlar va poliz ekinlari, shuningdek qovun va tarvuzlardagi nitrit miqdori tekshirilib boriladi. Beruniy tumani sanitariya epidemiologik osoyishtaligi va jamoat salomatligi bo'limi xodimlari tomonidan 2024-yilning 6 oyi mobaynida 61 kg uy sharoitida tayyorlangan konserva mahsulotlari, uy sharoitida tayyorlangan har xil turdagi 26 kg chimchi, salat mahsulotlari belgilangan tartibda savdodan olib tashlandi. Shobbos dehqon bozori mas'uliyati cheklangan jamiyati hududida hamda uning atrofidagi ko'chalarda noqonuniy oziq-ovqat mahsulotlari savdosi bilan shug'ullanayotgan 26 nafar
fuqarolarga O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 53-moddasi bilan 44 million 200 ming so'm miqdorda jarima qo'llanildi. 2009-yildan buyon o'z xaridorlari va bozoriga ega bo'lgan qo'l mehnatiga asoslangan holda ish faoliyatini boshlagan Supermix Real mas'uliyati cheklangan jamiyati bugun o'z faoliyatini kengaytirib, yangi korxonani barpo qildi. Yangi zamonaviy uskunalarda ish faoliyatini davom etayotgan ushbu korxona 13 nafar ishchi bilan faoliyat boshlagani bo'lsa, hozirda ularning safiga ishsiz migratsiyadan qaytgan yoshlardan yana 10 nafari qo'shilib, jami 23 kishi doimish bilan band. Bugun mahallamizda sex qurilib, foydalanishga topshirildi. Oylik maoshi 3 million atrofida. Ishga qabul qilindim. Men bundan xursandman. Mahsulotning aksariyat tarkibiy qismi korxonada ishlab chiqariladi. Buning natijasida sifatli va nisbatan arzon mahsulotlar xaridorlar uchun manzur bo'lmoqda. Biz ishni 2009-yilda boshlaganmiz. U vaqtda qo'lda qilingan oddiy uskunalarda ishlaganmiz. İşçilerimizde kol mehnati, fizik işler köpedi. Zavutuna hep gelişten maksat, işlep çıkartırken mahsulatlarımızın sıfatını aşırış. Hem de işçilerimize yakışı şarait yaratış, kol mehnatını kemaytırış maksatında bu kompüterlaşkan abar dünyalarını Türkiye'den alıp geldik. Aldım bizler 20-30 tonla günü işlep çıkartıyorduk. Hazır bu abar dünya bilen 100 tonnadan, gününe 100 tonnadan ziyade işlep çıkarış imkaniyatına egemiz. Eğer talep olsa, gününe 100 tonna bundan hem artık işlep çıkarış imkaniyatı var. Hazır şu mahsulatlarımızı export kılış maksadında Türkmenistan hem de Tacikistan devletindeki işbirliği mallarıyla alaka kılıp durmuş. Kuda haklasa exportuna yolga koyuş niyetimiz var. Bugungi kunda 12 xil turdagi qurilish mahsulotlarini ishlab chiqarishga mo'ljallangan korxonada kelgusida qurilish ishlarida zarur bo'lgan bo'yoqlarni ishlab chiqarish ham rejalashtirilmoqda. Albatta, bugun tadbirkorlarga berilayotgan keng yo'l va imkoniyatlar yurtdoshlarimizning ham o'z dizaynini yaratishga imkon bermoqda. Aholi salomatligini mustahkamlash, turli kasalliklarning oldini olishda tibbiyot xodimlarining o'rni katta. Biroq uzoq yillar mamlakatimizda bu sohaga bo'lgan e'tiborsizlik natijasida kadrlar yetishmovchiligi qolaversa, mutaxassislarning malaka va tajribalarida muammolar yuzaga keladi. Shu sabab O'zbekistonda tibbiyot texnikumlari yuqori malakali hamshiralarni tayyorlash maqsadida tashkil etildi. Shu kunlarda ushbu o'quv dargohlarining navbatdagi bitiruvchilari davlat imtihonlarini topshirishyapti. Hozirgi davrda barcha oliy ta'lim va o'rta ta'lim muassasalarida davlat imtihonlari olish jarayoni olib borilmoqda. Davlat attestatsiyasi o'quv jarayoni mutaxassislarning tayyorlashining yakuni hisoblanadi. Ya'ni yakuni bo'yicha har bir talabaning o'qigan o'zining tanlagan kasbiga munosibligi, ularning shu kasbda o'qish jarayonida olgan bilim saviyasi baholanadi. Yana baholanish har bir bitiruvchi talabaga diplom berish bilan yakunlanadi. O'ylaymanki, barcha bitiruvchi talabalarimiz xalqimiz sog'ligi yo'lida o'zining olgan bilimi, ilmi va tarbiyasi bilan xalqimizga xizmat qiluvchi mutaxassis bo'lib yetishadi degan fikrdamiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'tadigan bo'lsak, hozirgi kunda ushbu dargohda 4 ta yo'nalishda jami 475 nafar o'g'il-qizlar ta'lim olishmoqdalar. Mana bugungi kunda biz davlat imtihonini topshirmoqdamiz. Shu yerda olgan bilim 2 yillik bilimlarimizni amaliy hamda nazariy davlat imtihonda topshirmoqdamiz. 2 yillik olgan bilimlarimizni kelgusida aholi salomatligini saqlashda katta hissa qo'shib, o'zimizni malakamizni oshiramiz. Davlat imtihonini topshirayotgan bitiruvchilarga omad tilayman. O'quv markazida hamshiralik ishi, feldsherlik ishi, stomatologiya ishi hamda farmatsiya yo'nalishlarida ta'lim beriladi. Talabalarga jami 34 nafar pedagoglar ta'lim-tarbiya berishadi. O'tkazilayotgan davlat imtihoni 3 ta yo'nalishda bo'lib o'tmoqda. Bu yilgi bitiruvchilar soni 326 nafarni tashkil qiladi. Texnikumda davlat imtihonini o'tkazish uchun barcha shart-sharoitlar to'liq yaratilgan.
G'alla o'z vaqtida oziqlantirilib, kerakli agrotexnik tadbirlar amalga oshirilsa, yuqori hosil beradi. Bu yil fermer xo'jaligida 50-60 sentnerdan hosil olish rejalashtirilgan. Mavsumning turli injiqliklari dehqonni yanada tajribali qiladi. Shunga qaramasdan yerga mehr berib, u bilan tillashib ishlagan mehnatgina o'z natijasini berishi aniq. Mana bugun 4kil tumani Shoraxon ovul xo'jaliklar yig'inida Shams 4kil fermer xo'jaligida 22 gektar yerga g'alla ekdik. Hozirgi kunda yig'im ishlari a'lo darajada bo'lyapti. Fermer xo'jaligida g'alla hosilini o'z muddatida yig'ib olish bo'yicha kunlik grafiklar hamda o'rish, yanchilgan donni tashish, somonni yig'ish uchun talab etiladigan moddiy resurslarning hisob-kitoblari ishlab chiqildi. Ushbu yer maydonida Sayxunobod tajribasiga kiritilgan xonadonlar egasi Ahmad Avezovga 2 gektar yer maydoni olib berildi va bugungi kunda tarvuz, qovun, pomidor, kartoshka, piyoz va boshqa oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirilib, tuman bozor rastalarida sotish yo'lga qo'yildi. Men tinchlik fuqarolar yig'inida yashayman. Mana 2 gektar yer olib erta bahardan shu yerni qovun, xarmiz Pomidor, karam, gashir ektik. Shu qovun qarmizlarni subsidiya olgan parnigimizga naldan ekib, shu otizimizga ko'chirdik. Mana hozir qarmizlarimiz pishib yetildi. Uzib, mana elimizga ham bozorlarimizga tarqatib sotayotirmiz mana. Ushbu xonadonga baliqchilik faoliyati bilan shug'ullanishlari uchun 33 million so'm pul ajratildi. Shuningdek, qishloq xo'jaligi texnikasi mototsikl berilib, subsidiya hisobidan bir sotiqli issiqxona qurib berildi. Ushbu issiqxonaga 50 mingga yaqin ko'chat ekildi. Mana bugun bizning bog'chamizda katta tantana. Biz bog'chamizning navbatdagi qaldirg'ochlarini maktab bo'sag'asiga kuzatyapmiz. Bayramni tashkilot direktori Yulduz Jumatova ochib berdi. U o'z so'zida bolajonlarni mustaqil O'zbekistonimizning yetuk farzandlari bo'lib yetishida omad va muvaffaqiyatlar tiladi. Bog'cha bag'ridan maktab sari parvoz qilayotgan tarbiyalanuvchilar hamda tashrif buyurgan mehmonlarni bayram bilan tabrikladi. Shundan keyin maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimlari va tarbiyalanuvchilari ishtirokida musiqiy dastur taqdim etildi. Tadbirda tashkilotning musiqa rahbari, maktabga tayyorlov guruhi tarbiyachisi, 22 nafar bolajonlar hamda pedagog jamoa a'zolari o'zlarini musiqali chiqishlari, she'r va tez aytishlari bilan qatnashdilar. Dastur davomida tashkilot kuzatuv kengashi raisi va ota-onalar ishtirok etishdi. Tadbirda faol qatnashgan o'g'il-qizlar tashkilot direktori tomonidan maktab yorliqlari hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Jismoniy tayyorgarlik va sport zamonaviy armiya jangovar tayyorgarligining asosi ajralmas qismi bo'lib, harbiy xizmatchilarda metin iroda, matonat, shijoat va liderlik xususiyatlarini shakllantirishda muhim o'rin tutadi. Ularning sog'lom va baquvvat bo'lishini ta'minlaydi. Shu bois armiyada turli sport musobaqalari, bellashuv va chempionatlar o'tkazilib, sport turlarini ommalashtirishga katta e'tibor beriladi. Murosasiz bahslarga boy o'tgan uchrashuvlarda harbiy okrugning 10 eng sari jamoalari kuch sinashib, g'oliblik uchun to'p surdi. Har bir o'yinda shiddatli lahzalar, kuchli bosim va yuqori texnika namoyish etildi. Ishtirokchilar jamoa sharafini himoya qilish uchun bor kuch va g'ayratini ayamay ishga soldi. Har bir ishtirokchi jismoniy imkoniyatlarini namoyish etib, g'alaba uchun kurashdi. G'olib jamoa Shimoli G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonining kubogi bilan taqdirlanib, Mudofaa vazirligi bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Hurmatli podpolkovnik, okrug miqyosida mini futbol bo'yicha sport musobaqasi yakuniga saflandi. Sovrindor jamoalar ham kubok, medal va faxriy yorliqlar bilan taqdirlandi. Haftanoma dasturi orqali sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimizdan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.